Menga umid bergan ham sening mavjudligingdir. Mendan olis bo'lsang ham sevar yorim, kulib yur. Shirangina armonim, aftoda holim ko'rgin. Ko'rmasam-da bir bora, bir bor tabassum qilgin. Ko'ngil qurg'urni ko'rgin, boshqasiga ko'ngli yo'q. Eh, armonim ishongin, hanuz unutganim yo'q. So'zlarim eshitganda biz g'aribni eslab tur. Hech bo'lmasa o'g'lingni yor bag'ringa bosib tur. Dunyoda birgina atir gul kabi sog'inchlar ichida sog'inganimsan. Hozir ham mushtoqmisan aytgin men kabi qo'llar yetolmagan nargiz gulimsan. Malakdagi oq qushim, mensiz baxtli bo'ldingmi? Menga aytgan so'zlaring. Oh, malak, unutdingmi? Mayli birga bo'lmadik, mayli mendan olis yur. Menga armon bo'lsang ham sevar yorim, kulib yur. Baxt qasrini qurdik-u, hijron bo'ldi ko'rganim, seni chindan sevgandim. O'zing buyuk armonim, armonim. Hanuz yolg'izman o'zim, mani har on eslab tur. Mendan olis bo'lsang ham sevar yorim, kulib yur.